toshkana manjonga o'xshab qolyapti-da, yer kamayapti. Endi uskunalarni 2-chi, 3-chi darajaga chiqarish kerak. Chiqarmasak ertaga yer topolmaymiz. Kelgusi yil ham rivojlanishimiz kerak-ku biz. Kelgusini qayerga boribman, yangi qaytdan yer topa beraman. Mana Yaponiyaga bordik, 40-chi etajda stanoklar turibdi. Xuddi shunday. Xitoyda bordik, 51-chi etajda turdik, shunda qo'shinda stanoklar ishlab turibdi. Ha, bizda bir paqir suvni tepaga olib chiqa olmaymiz. O'z zamon o'tib bo'ldi.